Yoshgina qiz o'zini osib qo'ydi. Shu voqeadan juda hayratlandim, azoblandim va tuyg'ularimni sizlar bilan bo'lishgim keldi. G'uncha eding, gul bo'lmading, essizgina qizgina. Xato qilding, nuqta qo'yding hayotingga, qizgina. Nozik nihol g'uncha eding, qismat olov yoqdimi? Bu dunyoning qora dardi senga arqon taqdimi? Nega to'yib to'yib ketding yoshlikning gul faslida? Nega boshqa yo'l topmading? Bu ish gunoh aslida. Allohimning qoshida sen qanday javob berasan? Qiyomat kun onigacha arosatda yurasan. Diyonatli qiz eding-ku, sajdaga bosh qo'yarding, jahl ipin bog'lading-ku, axir ne ham qilarding? Yuragingda sir bormidi? Aytolmadingmi shuni? Sabr nomli sirli ot bor, tutolmadingmi shuni? Onajoning, onaginang to'kilib ketdi axir. 72 tomirlari so'kilib ketdi axir. Nega shuni o'ylamading? Hayot bir bor berilar. Dushmanlaring bor edimi? Senga arqon berdilar. Yoki ikki shoxli shayton seni yo'ldan urdimi? Nozik joning chiqishini kutib kulib turdimi? G'uncha eding, gul bo'lmading, seni uzib oldilar. Ruhiyating ozor chekdi, tushunolmay qoldilar. Hur qiz bo'lding, nur qiz bo'lding, bo'lolmading kelinchak. Ona bo'lib bag'ring to'lib, tutolmading belanchak. G'uncha eding, gul bo'lmading, essizgina qizgina. Bu dunyodan rozi bo'lgin, Saodatxon qizgina.